ish tufayli vaqt yetmasligidan xuftonda barcha namozlarimni o'qiyman, vaqtim yo'qligidan o'tirib. Namozning qazosi nima? Ha, atlabdan qazo bo'lyapti. Yo'q, yaxshi emas shu. Namozni qasddan qazo qilishlik joiz emas. Agar halol sanasa dindan chiqib ketib qoladi. Imkoniyat namozga imkoniyat qidirgan odam har doim topadi. Ulamolar hatto aytadiki, men shunaqa ishda ishlayapman, namoz o'qiy olmayapman desa, o'sha ishni yig'ishtir deyishadi. Namoz o'qish, namoz muhim bu. Bizi dunyoga kelib, az fursat, az muddatda dunyodan ketamiz, namozdan so'ralamiz. Bu namozni inshaalloh robbil alamin o'qishimiz kerak. Endi farazan, ya'ni va aqimis solata li zikri oyatda meni eslaganda namoz o'qinglar degani esdan chiqib qoldi yoki uxlab qoldi yoki zaruratdan shunaqa zarurat bo'ldiki o'qiy olmay qoldik qazosini o'qing desa o'qib olaveradi xuftondan keyin lekin bu qazo qilishlikka bahona sabab bo'lib qolmasligi kerak. وانتشت روحي